O'zgidromet markazi 19 yanvar kuni qanday ob-havo kuzatilishi mumkinligini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik, yomg'ir, qor yog'ishi mumkin. Kechasi ertalab tuman tushadi. Sharqdan 8 ms tezlikda shamol esadi. Harorat kechasi 12 daraja iliq, kunduzi esa 4-6 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqdan 7-12 ms tezlikda shamol esadi. Harorat kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi esa 3-2 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqdan 7-12 ms tezlikda shamol esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 4-9 daraja sovuq. Cho'l zonasining shimolida esa 5-10 daraja sovuq, kunduzi 3-2 daraja sovuq bo'ladi. Samarqand, Jizzax, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqdan 7-12 ms tezlikda shamol esadi. Harorat kechasi 2-3 daraja sovuq, kunduzi esa 7-12 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Joylarda yomg'ir, qor yog'ishi mumkin. Joylarda tuman tushadi. Sharqdan 7-12 ms tezlikda shamol esadi. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, kunduzi esa 3-8 daraja iliq bo'ladi. Respublikamizning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Joylarda qor, tuman tushishi mumkin. Sharqdan 7-12 ms tezlikda shamol esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi esa 0-5 daraja iliq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.